Biz ayollarga nozik xilqat vakili deb ta'rif beramiz. Qolaversa, ular avvalo ona, suyukli yor, mehribon opa singil, bir so'z bilan aytganda go'zallik timsolidir. Lekin ba'zida ayrim ayollarning qilayotgan ishlari, sodir etayotgan jinoyatlari bu ta'riflarga dog' tushiradi. Qoraqalpog'istonda ham ikki ayol o'rtasida nizo kelib chiqdi. Sababi esa qarz. Muxbirimiz holatni o'rgandi. 1979-yildan Nukus tumanida tug'ilgan Nukus shahri 21-kichik tumanida istiqomat qiladigan ayol 2021-yil 20-yanvar kuni soat 11 lar chamasida Nukus shahrida istiqomat qiladigan 1981-yilda tug'ilgan tanishining uyiga keladi va oldin olgan qarzini to'lash imkoni yo'q ekanligini aytadi. Bundan uy egasining jahli chiqadi va ikkita ayol o'rtasida janjal kelib chiqadi. Uy egasi oshxona anjomi bilan tanishni urmoqchi bo'lganidan so'ng esa mehmon uyda turgan oshxona pichog'ini oladi va uy egasining hamda qorin qismlariga uradi. Olgan og'ir jarohatlari natijasida uy egasi hayotdan ko'z yumadi. Mazkur holat yuzasidan Nukus shahar prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tezkor tergov guruhi tuzilib, tezkor qidiruv ishlari olib borildi. Natijada ushbu jinoyatni 1979-yilda tug'ilgan, ya'ni marhumaning tanishi bo'lgan ayol kishi tomonidan sodir qilinganligi aniqlanib, ayblanuvchiga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida mazkur mudhish jinoyatni sodir etgan shaxs aniqlanib, unga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Amina Qurbonyazova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.